Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugun musofirlar haqida gaplashamiz. Musofirlarni qiyinchiligi haqida. Undan tashqari shu musofirlarni chet elga ketishi, O'zbekistondagi qiyinchiliklar va hokazolar haqida. Albatta, bu videoni ko'rib, menimcha ko'pchilik ko'p narsani tushunadi va ba'zi bir ish o'rnini yaratish kerak bo'lgan, xalqni og'irini yengil qilish kerak bo'lganlar ham ko'rib ko'zi ochilsa zora, Alloh bir qalbligini ochsa-yu, bu muammolar sekin-sekin yechilishni boshlasa, biz albatta xursand bo'lamiz. Migrant. Rus adabiy tilida musofir, o'zbek adabiy tilida chorni. Bu biz o'zbeklarning Rossiyadagi nomimiz. Bodonang bo'lganimiz uchun deysiz. Adashasiz. Qora ishchi bo'lganimiz uchun. Rossiyadagi musofirlarni 10% davlat ishchilari. Talabalar doimiy yashovchilar bo'lsa, qolgan 90% qora ishchilar. Dvornik, ko'cha tozalovchilar, ko'cha ishchilari. 6 oylik qahratonda qor quruvchilar. Yozda esa odamlarning oyog'ini tagini supuruvchilar. Ularning katta qismi yoshlar, aksariyat qismi 60 yoshga yetib qolganlar. Har qadamimizda oborchilar, ya'ni farroshlar. Butun bir supermarketdan tortib kichik do'konlargacha polini artuvchilar, ayollar, yoshgina qizlar, onaxonlar, nyanya deyishadi, bola qaruvchilar, o'z jigarbandidan olishda birov bolasini tarbiyalovchilar, sidelka, qariyalar va kasalmandlarga qaruvchilar, ota-onasini xizmatini ado etib duosini olish paytida o'zgalarni ota-onasiga parvonalar, ro'yxat cheksiz, mashina yuvuvchilar, sotuvchilar, sartaroshlar, nonvoylar, haydovchilar, oshxona ishchilari, ustalar, quruvchilar. Ularning barchasini umri vatanimizdan olisda o'tayotganligi, yoshligini o'tayotganligi, ba'zilarining sog'lig'ini yo'qotayotganligi, ayriliqni, sog'inchni his qilayotgani, o'kinibgina his qilishadi, lekin ishlashga majbur. Nima uchun? Kim ularni majburlayapti? O'zbekistonda ishlasin deyishga shoshilmang. Hayot majburlayapti. Yaxshi yashash majburiyati. Sharoitdan kelib chiqib, hattoki ular mashaqqat bilan ishlab topayotgan pullarni hammasiga o'zlariga chiqolmaydi. Dokument masalasi, patent, Rossiya hududida yashab ishlash uchun katta miqdorda soliq to'lash kerak. Keyin kvartira, yo'l kira, oziq-ovqat, kiyim-kechakdan orttirsagina oilasiga yuborishga shoshiladi. Ba'zan avtobuslarda, ba'zan magazin kassalarida ko'chalarda o'zbeklarimiz qo'pol muomalada bo'lishsa, mensimay qarashsa, ba'zan oshkora haqorat qilishsa, alamdan, g'azabdan o'zimni qo'ygan joy topolmayman. Vatandoshlik tuyg'usi har narsadan ustun qilib ketarkan. Go'yoki o'zbeklarning qora ishchi bo'lishi tabiiy holat. Yo'q, aslo unaqa emas. Yaxshilab eslab ko'ringlar. Tarixni yodga olinglar, buyuklarning avlodlari ekanligimizni hech qachon esdan chiqarmasligimiz kerak. Men sizlarga aytsam, musofirlarga juda qiyin. Aslida vatan tuyg'usini ulachalik hech kim chuqur his qilisha olmasa kerak. Nafaqat musofirlar, balki million O'zbekiston aholisida, O'zbekistonda haqiqatan ham faqatgina yaxshi o'zgarishlarni kutib yashashyapti. Poraxo'rlik qon-qoniga singib ketgan ba'zi amaldorlar davlat xalq mulkini haqqini bezbetlarcha talon-taroj qilayotgan ochko'z kattakonlar, soxta vatan sevuvchilar, millat uchun jon kuydirish nimaligini bilmaydigan millatfurushlar, o'z vatandoshlarini chetki mardikorlikka yuborish uchun jonbozlik ko'rsatayotgan firibgar ba'zi bir agentliklar, ayrim mansabparast pulxo'r davlat organlari. Agar sizda zig'ircha vijdon emas, kichkinagina vijdon parchasi qolgan bo'lsa, g'aflatdan yumilib ketgan ma'nosiz ko'zlaringizni ochinglar kattaroq. Har kuni samolyot o'zbek millatingiz mardikorlikka uchib ketyapti. Yoshlar, kelajak avlod, talantlar o'zga yurtda xor bo'lishini oldini oling. Yetar. Mol-mulkka bo'lgan hirsingizdan odamiylikka bo'lgan muhabbatingiz ustun bo'lsin hamma vaqt. Millatim, xalqim deb yoninglar. Shundoq ham umr qisqa. Egallab turgan amal kursingiz xalq uchun xizmat qiladigan vaqt allaqachon kelib bo'lgan. Agar qalbingiz qorayib, hech narsani his qilmay qolgan bo'lsangiz, eng avvalo Rossiyaga keling. Ko'chalardagi odamlarimizni ko'ring. Qurilishlarda, sharoitsiz joylarda yashab ishlayotgan yigitlarimiz bilan
3 gün yaşayıp gidin. Zora kuzlarınız açılsa. Musafirliğinde yürüyen barcha yurtdoshlarimizni Alloh subhanahu va taolo asrasin, iloyim. Sog' bo'linglar.